Alo, jonim. Qara, men sigaret chekmasam ham borku, kissamda зажигалка olib yuramanda. Shunday gunoh ish qilib qo'ysam, qo'limga зажигалка ni jog'ib turamanda, O'tkirbek, зажигалка ni alo. Tur, bormi seniki? Shuncha odam ishlayapti. O'tirishingni qara. Chala motivator. Qizchangga motivatsiya bergandan ko'ra odamlarga yangilikni ayt. Har yilingi Artel kompaniyasidan bo'layotgan xalq ishonchiga kirgan yarmarka aksiyasi yana boshlandi. Nechi foiz ekan aksiya? Shu 30% dan 70% gacha hamma maishiy texnikalarga. Kelgan hamma odamga shuni tushuntirasan, tushundingmi? Xo'p, jonim. E, nima? Janob boshliq demoqchimanda. Yur nari yoqqa. Samsungda 75 lik televizori 22 bilan 195 ming so'm bo'lgan, 43 foizlik aksiyada 12 bilan 700 ming so'mga tushgan. Undan tashqari, Samsungda 49 lik televizori 7 bilan 298 ming so'm bo'lgan, 70 foizlik aksiyada 2 bilan 200 ming so'mga tushgan. Qalay bo'pti aksiya? Zo'r, asalcham. Nima deyapsan? Aksiyani asalchasi bo'pti deyapman-da, jonim. Issiq o'tdi, issiq, jonim. Yur bu yoqqa. Aksiya qaysi kunlar ekan? 4, 5, 6 aprel kunlar Indeks bozorida bo'ladi. Молодец. Shu aksiya tugasin, uydalan jo'nataman-da, jonim. Qayerga jo'natasan? Aksiyaga deyapman-da, uydalan keladi-da. Burildi menga bunday. Ip. Jonim, ovozing shing'illab kelyapti. A?